Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum bozor va biznes kanalining qadrli obunachilari. Bugungi videomizda sport anjomlari haqida bo'ladi. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, ishlab chiqaruvchi akalarimizdan eng arzon narxlarda. Bu yerda xohlasangiz mana ko'rib turibsiz, turnik brus basketbolni shiti bilan. Mana bu yerda ko'rib turibsiz, turnik brus, hattoki mana bunday mushoklarni ham qo'yib berishadi. Undan tashqari tennisli stollar. Manziliga keladigan bo'lsak, manzil Farg'ona viloyati Marg'ilon shahridan bo'lyapti. Ekranda nomerlari bo'ladi. Lokatsiyasini bozor va biznes Telegram kanaliga tashlab qo'yamiz qadrdonlar. Xohlasalar uyda o'tirib zakaz berishlari mumkin. Bo'lmasa yaqin o'rtada bo'lsalar, kelib olib ketsalar, hozirgi aytilgan narxdan ham yana ham tushib beradi. Videomizni boshida bitta like bosib, tanish bilishlarga jo'natib qo'ysalar, kimgadir foydasi tegib qolishi mumkin. Biz esa narx-navoni ortib berishda boshladik. Assalomu alaykum Tims aka. Xudo xolasa siz obunachilaringizga skidka, bonuslar va dastlabkalarni qilib beramiz. Tennis stoldan aytadigan bo'lsak, birinchi foydali tomonini aytib ketaylik. Asosan bolalar uchun, masalan, ko'proq telefon o'ynab, ko'z og'rib, chatoq bo'lyapti-da, bu bolalarga ancha foydasi bor. Bolalardan tashqari 7 yoshdan 70 yoshgacha, hozirgi yosh kattalar ham bilsangiz, telefon o'ynab, ovqat yeb, semirib, kasallik kelib chiqyapti. Yog' bosib, qorin qo'yib olyapti. Bu narsada qon aylanadi, tez harakat bo'ladi. Undan tashqari, xohlasa turnik tortinishdan, bo'lmasam shitga bemalol ko'p to'klar tashab, yo mushoy urib tursa ham odam ancha sog'lom bo'ladi. O'sha bitta telefonda o'rnagan bolalarga masalan shu narsani olib telefonda yarim puliga keladi aka. Yarim puliga. Ya'ni shug'ullar o'zini sog'lom bo'ladi. Birinchidan, ikkinchidan O'zbekiston chempioni chiqishi mumkin yoki jahon chempioni bo'lsa, yaxshi niyatdagi olib beradigan bo'lsa. Boshlayveramiz bo'lmasa aka, bularimiz. Xo'p, tennis stollarimiz laminat matviy bo'ladi. Shari simmaydi va sig'amaydi. Buni ikki xili bor. Sillig'i bor, keyin matviysi bo'ladi. Chekkalar kromka oshxona mebelga yopishtiriladigan qilib yopishtirilgan baquvvat bo'ladi. Razmeri 274 ga 150 ga. Xo'p, siz obunachilaringizga temir setkasi, yaxshi rakatkasi bilan bonus qilib ichiga qo'shib beramiz. Dastlabki vodiy bo'ylab uygacha yetkazib beramiz. Xohlasa pul bersa, bo'lmasa uyga borganda ham berishaveradi. Toshkent shaharlariga ham uygacha bepul. Xo'p, qolgan joylarga kelishgan holda qilib berilaveradi. Narxi 1.600.000 so'm yetkazib bersak, agar siz obunachilaringiz kelib olib ketsa, 1.400.000 so'mdan hamma komplektini qilib beraveramiz. Eng qizig'i buni 2 ta olib, bo'sh joylarga qo'yib qo'yib, soatiga o'ynashyapti. Shu bitta tennis stolimiz 300.000 pul topaveradi. Gap yo'q, zo'r. Bunimiz tahlanadimi, masalan? Mana shu holatda yig'iladi. Hozir assortiment ko'p, ichkarida skladda bor, faqat joy haligi nima bo'lmasin deb, qolgan yarashasini olib chiqamiz. Doimiy 20 ta 30 ta turadi uyda. Ya'ni hovliga ham, domlarga ham bo'laveradi. Farqi yo'q, sig'ib ketaveradi, taklanadi bu aka. Dastlabkiga buni o'rab chiqaramiz, keyin yaxshi tomoni o'zini materialdan yana двойной qilib qo'yilgan, lagalar tashalgan. Keyin bu doskani o'ziga qatirmasdan двойной qilganmiz. Nimaga doskani o'ziga qatirsangiz ketib qoladi. Bu baquvvatroq bo'ladi. Ishimizga garantiya, xudo xolasa. Gap yo'q, zo'r. Baquvvat tomonlar. Keyin joyiga qarab ligrovkaga kelaveradi, bingovlari bor. Past baland bo'ladigan bo'lsa, ligrovka qolsa bo'laveradi. Oyoqlardan? Oyoqlarini. Tushunarli. Narxi 1.400.000 so'm shu yerdan, dastavkasi vodiy Toshkent shaharlariga faqat 1.600.000 so'm. Shunaqa. Gap yo'q. Zo'r. Xo'sh, keyingilari ustoga? Xo'p, va agar turnirni o'zi kerak deganlarga 1.800.000 so'm bo'ladi. Turnirni o'zida nech pul deganlarga, misol mana arjimaniya qiladigani bo'ladi, press, brus qiladigani bo'ladi, past balandligi bo'ladi. U 1.800.000 so'm. Endi bu mushoyli holati deganlarga 2.300.000 so'm bo'ladi. Ikkita turbasi-yu, zanjiri mushoy. Shu holatda 2.300. 2.300.000 so'm. Bez mushok 1.800.000 so'm. Aha. Dastavkasi bormi ham? Dastlabki bor. Shaharlar. Ha, endi undan tashqari bu ko'rib turganingiz shit variantligi bo'ladi. Yosh bolalarda bo'yiga mos qilib qo'yib bersangiz, telefonda esdan chiqarib bemalol mana shunaqa qilib tashaveradi. Men hozir ataylab tushira olmayapman. O'zimdan tushirsangiz bemalol tushib, bolalar qiziqaveradi. Xohlagan bo'yiga qo'yib ishlataveradi. Bo'ladi. Tashqari yosh kattalarga osilib tursa, belda grijalarda ham yozib yuboradi aka. Og'riydiganlarga turnik tortinsa bo'ladi. Ko'pchilik zalga borib shug'ullangani qiynaladi. Shuning uchun bemalol shug'ullansa, ertalabda sahar bondoddan keyin. Ertalab zal ochmaydi, chunki yurakka nagruska keladi deb zalda ochmaydi. Soat 9 dan keyin ochiladi. Tushunarli. Bular ham o'sha turniga ham, burusdan bolani bo'yiga qarab turib moslab berilaveradi. Qani xohlagan razmerda shunday qilib turib olsa, keyingi razmerga ham tushaveradi. Keyin yaxshi tomoni, bu narsada ishlagan narsangiz tabiiy bo'ladi, hech qachon yo'qolmaydi. Agar siz zalga kirib, pitaniya qilib, rosa mehnat qilib ishlaysiz, lekin 3-4 oy bo'lmasa 1 yil chiqmasangiz, uje qaytib ketadi, ozib ketasiz. Agar bu narsada ishlaydigan bo'lsangiz, tabiiy press, tabiiy mushoylar hamma yo'g'ingiz
zo'r holatda chiqaveradi. Tushunarli. Mushaklar. Ustiga monolarga ham e'tibor berib qo'yamiz. Nirjaveyka bo'ladi, Nirjaveyka zaylaveyda boshqa bo'lmaydi. Kraskalar parashkovoy. Aha. Hop 8 ga 4 profil qalindan bo'ladi. Stenkalari, Aha. kraskalari kamzaqa parashkovoy. Keyin o'rtasida bunaqa lagalar bor. 250 kilo odamni ko'taradi, faqat tekis joyga qo'yib olsan ham bo'ldi. Bizning joyimiz hozir tekis emas, to'g'risi. Tekis joyga o'rnasangiz bo'ldi. Bu ham polniy bolga ekali ekan, usta aka. Aha. Hop bundan tashqari domlarga ham bemalol qo'yilsa bo'ladi. Bo'laveradi, gap yo'q. Bunimizni komplekti? Buni komplekti 2,5 million so'm. 2,5 million Endi so'm. bu shitimizni bunga qo'shsak, общий narxi necha pul bo'ladi deganlarga 3 million 100 ming so'm. Hamma yoq 100% komplekt 100%. bo'ladi. Ha, tushunasiz. Значит, bu yerda alohida sotib olish ham mumkin. Komplektga qarab turib. Tushunarli. Xo'sh, qadrdonlar, menimcha Alloh qadr qancha ma'lumotni berdi. Kimga shunaqangi sport anjomlari ishlab chiqaruvchi akalarimizdan kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlari bilan aloqaga chiqaversa, xudo xolasa Bozor va biznes kanalidan chiqdim desa, Skidkalari bor. bonuslarni qilib berishadi. Bitta like bosib tanish bilishlarga jo'natib qo'yasiz.